O'sha busun busun, chakki navrodlardan busun, shunaqasini ko'rsatib o'taylik. 2300 dollar puli bor akalarimizga, mana sizlarga Nexia 2. O'sha Azron Nexia 2 lardan ko'rsatib yukamni navrodlardan busun, lekin cho'ntak bobidan busun degan akalarimiz uchun maxsus ko'rsatib o'tamiz. 54 kunda hozirdiz. 54 ga bermadingiz. Issig'i bor ekan lekin yoki. Butun qishloqlar bostirib yuborasizmi? Aka salom deb qo'yamiz Ruskiyga. Ashaddiylarga hammaga salom. Krakovska, Estaga. Hammasiga salom. Gap yo'q. Sankt-Peterburg. Damas narxlari chiqmasa lak bosmayman deb o'tirgan akalarimiz bo'lsa, bu narsani ishni unutamiz. Xudo xohlasa do'stlar, Damas qatoriga chiqdikda hamda sizlar uchun o'sha cho'chqa damaslarni ham, o'zimizni o'rdak damaslarni ham, prostoylarni ham hammasini chiroyli qilib videosi ham ko'chirib qo'yganmiz. Tiko avtomobiliga qiziqadigan obunachilarimiz bor, Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz bor, variantga mashina so'ragan obunachilarimiz bor. Xudo xohlasa hammasini chiroyli qilib videosi ham ko'chirib qo'ydik do'stlar. Yo'qqan bo'lsa egalariga telefon qilib bemalol narx navosidan kelishaverasizlar. Menimcha videoni har doimgidek qiziq bo'ladigan umiddaman do'stlar. Kanalda yangi bo'lgan obunachilarimizga obuna bo'lib hamda yonidagi mana bu buratsizmi mana bu qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Har doimgidek barchangizga yaxshi kayfiyat do'stlar. Sizlar bilan kelgusi videolarga oxiri yana ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Hurmatli obunachilar, shu o'rinda sizlarga yangi bitta kanalni tavsiya etmoqchiman. YouTube'ga kirib turib qalb davosi deb yozsangiz yana chiqadi. Bu kanalni tavsiya qilishimizdan maqsad do'stlar sizlarga har doimdek sikkan ustiga bo'lsang, depozitoling, bonus qiling, tuzasizdan unaqa narsa emas. Kanalni o'zi ma'nosidan chaqirib turibsizlar, qalb davosi. YouTube'ga kirib yozinglar hamda juda ham ko'p 100dan 200dan ortiq video roliklar bor. Abdulloh domla ma'ruzalari, Rustamjon domla ma'ruzalari, Shukrulloh domla ma'ruzalari hammasi joylangan do'stlar. Ozgincha kirib turib, mana shu qalb davosi kanalidan o'zingizga keraklik ma'ruzalarni eshitib turib, bu dunyodagi harakatimizni ham ko'rsak, xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladigan umiddaman. Obunachilarimizni yaxshi yo'lga taylagandan do'stlar, juda ham xursandman. Kanal ssilkasi opisaniyada bo'ladi. Uch bemalol obuna bo'lishingiz mumkin. Hammaga xayr do'stlar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor. Anchadan beri kanalimda sofsavdo.uz internet magazini reklamasini qo'yib kelaman. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar, rezultat bo'lgan insonlar o'zimning o'rtog'im hamda o'zimning jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim, natijani o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Yumurtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vayso oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklarga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavga qilib yetkazib berishadi. Oo, aka xonlarim, o'sha kommentariyada Azron tikovlardan ham bo'lsin deganlarimiz, deganlar uchun o'sha busun-busun, chakki navrodlardan bo'lsin, shunaqasini ko'rsatib o'taylik. 1997-yilda ishlab chiqargan Tiko avtomobil. Ha, 2003mi? Kimdir 97 desa milliondan qo'pdi. Xo'p do'stlar, adashdik, uzr so'raymiz. 2003-yilda ishlab chiqargan Tiko avtomobili navrodlari chotki bo'lgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, kraskasi radnoy. Do'stlar, kraskasi radnoy. Mashinaga mana bunday elegant saka diskalar qo'yilgan hamda yumshoq diska baloqlar qo'yilgan 13lik. 165 ga 65 13lik yumshoq diska baloqlar qo'yilgan. Xo'p, Medigar pult sunovga qilingan avtomobilga qo'yinchi minish uchun tayyor qo'yilgan. Yep, bola qandaysizlar? Nimaga? Xo'p. Shunkalar bo'lganmi aka bu? Qo'yinchi shunkalar bo'lgan. Ichki salonlarda ko'rinishi mana ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, magnitofonlari ham chotki, yurgani 146 000 yurgan. O'zinikimi aka? 146 000 o'zini yurgan, Lelonov poylik bo'lgan, sidinlarga chexollar qaplangan, lekin mashinaga gap yo'q. Xo'p, shu yerda qani tortadigani yo'q-ku. Ha, mana bu yerda ekan o'zi. Tonirovkalari bor, ruxsatnomasi hammasi do'stlar. Gap yo'q. Pulini 3,5 ming kami bormi aka? 3,5 ming dollardan kelishtirib berilaveradi. Lekin obязательный do'stlar, tikov puliga arziydi. 3500 dollar hamda tonirovkasigacha ruxsatnomasi bor. Xo'p do'stlar, motorlarni ko'rasizlar. Avtomobil 18 motor mana, Atlanta akkumulyatorlari hammasi zo'r. Benzinda o'sha rasxati ham 4 ta 5 ta shunaqa. Narxini kelishaveramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqamingiz nechchi edi? 275 90lik 275 55-22. Do'stlar, telefon qilaveringlar, narxdan yana yo'lda qilib kelishtirib berishaveradi. Do'stlar, Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz bormi bu?
Kakras, o'tgan safar ham xuddi mana shu yerdan sizlarga qora rangdagi Nexus 2 avtomobilni ko'rsatgandik. Lekin bu u avtomobil emas. Oldindan aytib qo'yay, prosto mashinani bir qaroroq odamga sotgandim. Uka menga yumshoqroq polvon qo'yib ber, sakadiskasi kerak emas, sakadiskasini o'ziga olib qolaver deganlar uchun yana xuddi o'sha sastanadagisini ko'rsatib o'tamiz. Oka, yili necha edi buni? Bu ham 2009. 2009-yilda yılda ishlab chiqargan Nexus 2 avtomobili. Kraskasini qanday deylik, aka? Bitti bana şu işi gidi kraskası bugün. O gün tamamen toza kalması. Gap yok. Kulüçü bunu 5000 kamı bor. 5000 dolar dostu kamı bor. Kilişli uğradı. Hop. Bana motorları. Ya kaç durun yakın aslında. Hop. Dostlar 2009 motorlarını kuruyorsunuz. Metan gazımız bor. Hidravlik. Biz kondisyoner akıllı motorları yakışır. Padranlingleri. Kaması. Çötki. Narkışınakı. Kurin. Xo'p, o'sha kakras 17-lik Volkswagen diskli qo'yilgan avtomobilga shu mazdasi yo'q. Mana ichki salonlarning ko'rinishi. Ha, uni navrotlari ham bordi do'stlar salonlarida. Xo'p, 331 ming yurgan avtomobil, mexanik korobka, audio tizimi, mitsimlar o'ziniki, chexolda qo'yilgan zavodsko chexol polik. Orqasini ochaveramiz. Buni ham kelishtiramiz akajonlar, hozir arzon qilib. O, akajon, qanisiz? Xo'p, 100 talik metangaz, bu yerda karmonchi narsalar bor ekan. Biz mashina qora mashina ishlab tur. Tushib ketib qoldi. Oka, rahmat. Xo'p. Suvarka, puvarka degan joylari yo'q, do'stlar. Gap yo'q. Qanalani uprats. Xo'p, bunga ham boshlanishiga 2500 bersangiz, uyog'ini variantda chiqarib berishi uradi. Bu brat qanisiz? Qatib ketdilar kishi. Ha, telefonda gaplashyaptilar. Telefon raqamingiz nechchi edi? 90 628 23 93. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, variantga qanday? Variant 2000 dan oshiq puli bo'lsa? Tamom, 2000 dan oshiq bo'lsa kelishaveramiz. Xo'p, vale, hurmatli obunachilar, o'sha Azron Nexus 2 lardan ko'rsatayotgan bunday navrotlardan bo'lsin. Lekin cho'ntak bobidan bo'lsin degan akalarimiz uchun maxsus ko'rsatib o'tamiz. Brat, yili necha edi buni? Yili necha edi? 2013. 2013-yilda ishlab chiqargan Nexus 2 avtomobili do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, stanli o'rangda navrotlari bor avtomobilni. Xo'p, 15-lik aka bu. Ha, 195 ga 60 15-lik yumshoq diskli bo'ladi, 5 yulduzlik 8 diskli qo'yilgan avtomobilga. Xo'p, pulini qancha atdingiz aka buni? 6600. 6600 dollardan do'stlar narxini kelishtirib yuboradi. Kraskasini qanday deylik? Kraska yo'q, toza. Gap yo'q do'stlar, avtomobil kraskasi topildi. Bemalol tekshirib olaverasizlar. Kapotini ochib qo'ying-chi, brat. Qani, bismillah, rahmon, rahim. Xo'p, sonus gibrid motor do'stlar, akkumulyatorlari yaxshi. Gidravlika, bez konditsioner, padranniklari hammasi tiniq holatda. Voy, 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 voy. Mazam sizga, aka. Bu qanaqa signal qo'ygansiz? Merskimi bu? Pobeda. Pobeda? Bay, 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 bay. Kelinchim, doktorinchi. Xo'p, shunga bo'lganmi? Xo'p, do'stlar, avtomobilni yopilishiga e'tibor bering. Zo'r. Polnisti shunkalar bo'lgan. Ichki salonlarni ko'rinishi super salon, lelon poligli qo'yilgan, sidinalarga chexolli qo'yilgan, Lacetti bor, mexanik korobka avtomobil, Pioneer magnitofonli. Yurgani qancha aka buni? 73 ming kilometr yurgan avtomobil. Orqasi hammasi tiniq holatda. Ishinglar bo'lgan xolosmi shunga yoki? Xo'p, magnitofonli, Pioneer qo'yilgan do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, tom qismichi, yo'q, tom qismi bo'lmagan. Faqat eshiklari o'zi shumazasi bo'lgan. 360 gradislik video kameramiz bor do'stlar. Ya, benzindami bu? Benzin. Benzinda yurgan avtomobil. Xo'p, mana do'stlar, zapaska bo'lon tushmagan, hammasi tiniq holatda. Hech qanday gaz, oldida gazi bor deshikli? Yo, gazi yo'q. Gazi yo'q-da? Xo'p, uni gap yo'q. Narxini 66 dedingizmi? Kelishaveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamimiz necha edi? 94-lik 504-06-10. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, narxdan yana kelishaveramiz. Variantgacha aka bu? Variant yo'q, faqat naqdga avtomobil.
Hurmatli obunachilar, Meksika so'ragan obunachilarimizga ko'rsatib o'tamiz. Yilning ichida dedingiz 2016. 2016-yilda ishlab chiqargan Meksika avtomobili do'stlar ko'rayotgan mushini kraskasi bitta shikirlovda dedingizmi? Kapotini uchida bir qarich o'ta kraskasi bor. Qolgan tomonlari top-toza do'stlar, bemalol avtomobilni tekshirib olaverasizlar. 2016-yilda ishlab chiqargan prostoymi? Prostoy gidravlika. Gap yo'q. Eng oxirgi vipskasi. Gap yo'q. Pulini ichib olgan buni. 7000 kami bor, kelishaveramiz. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q. Dokumentdan muammosi yo'q, shu yerda bo'ladi. Bo'ldi. Oki kapotini ochib qo'yinchi, bir ko'raylikchi. Ha, naqdi bo'lsa arzonroq kelishaveramiz. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Mana do'stlar, 1.6 motor, gidravlika, 5 konditsioner, akkumulyatorlar yaxshi, mashinani padraniklar hammasi tiniq. Metan gazi bor do'stlar, ko'rasizlar, 2016. Hammasi tiniq holatda. Balonlarimiz holati yaxshi do'stlar. Shunkasichi. Xo'p, mana ichki salonlarning ko'rinishi. Prostoy salon do'stlar, zavodsko chexol, poliglar tashlangan avtomobilga Lacetti bar, skorus rishak, emulyator do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, gazniki. Bu audio sistema meni tizimlar o'ziniki. Xo'p. 211 000 km yurgan. Yuztaligimi? Yuztalik metallarimiz bor. Orqasi zapas polon ishlagan, lekin choklari hammasi tiniq holatda. Yaqinroq ro'yatingni ichimlarga beramiz, aka. 6300 lirga beraman. 6300 lirga bo'lsa kelishaveramiz. Aha, telefon raqamingiz nechchi edi? 91 lik 350 65 15. Ha, telefon qilaveramiz. 1-2 oyga variantga bo'lsa, choka. O'zimiz namaganga bo'lsa kelishaveramiz, do'stlar. Azgincha pulini yetmay qolsa ham, variantga yo'l qo'yib berilaveradi 1-2 oyga. O'sha papichiklarim so'rashardi. Azizbek ilojini bo'lcha Damas qatorlagan YouTube uka bunday bir videoroliklardan qiling degan akalarimiz uchun xudo xohlasa chiroylilarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Damasni o'sha tushungan insonlarga do'stlar 2005-yilda ishlab chiqarilgandan shunaqa go'shqa bo'ldi do'stim. Ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Yo'qsa like bosasizlar do'stlar, nega shunday podrelsa qilib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Aka, buni 2005 dedik, kraskasichi? Kraska 20% kraska bo'lgan. Bo'ldi, gap yo'q. 20% kraskasi bor. Kaltepaltiklari yo'q. Zigzaglari, narsalari, hammasi pechat. Bo'ldi, gap yo'q. Pulini ichib olgan buni. 45 million olsin ajama. 45 million azincha kelishtirib beraveramiz. Gap yo'q. Naqd deyman deysa, naqd shuni bir desan ham beraman deysa. 40 millionga bermadingiz-ku. 40 millionga bermadingizmi? Bering aka shunda 40 millionga. Meni sizni olsin. Xo'p, bolalar yangi bozorga do'stlar, mana bunday tayyorlanmagan. Menimcha qadidir bosib tila aka. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi mo'z korobkalarda chaka. Motor mo'z korobka yaxshi, korobkada azgina bilinar-bilinmas ovoz. Bilinar-bilinmas ovoz bor, ha? Gap yo'q, chexolni qiling. Bu dehqonchilik. Tirichilik emas, dehqonchilik. Gap yo'q, aka, mana shu gap zo'r bo'ldi. 530 ming yurganmi? Gap yo'q. Lelon poliklar hammasi bo'lgan, bolalari cho'tki. Mingani o'zingizga. Gap yo'q, aka. Qimmat poli hech kim qo'ymaydi-ku. Gap yo'q, qimmat poliklarni qo'yib do'stlar, cho'tki qilib qo'yilgan. Xo'p, balonlari ham zavodskoy balon kelgan, aka. Zavodskoy balonlar, gap yo'q. Xo'p, olib sotarlarniki emas, dehqonlardan ham ko'rsataylik. Akalarimiz bir olim minisun so'raganlar bordi shunaqasidan. Xo'p. Aka, narxini kelishaveramiz. Gap yo'q. Telefon raqamingiz nechchi edi? Raqam 99 lik. 323 3618. Telefon qilaveringda generalni bo'laveradi, bo'laveradi. Aka, telefon qilishadi, bozorni bersin. Xo'p, mana Damas so'ragan akalarimizga ham yana ko'rsatib o'tamiz. Xo'ja, yilini ichi buni? 2012. 2012 yil, bo'ldi, gap yo'q. Kraskasi? Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi yo'q. Bitta o'zincha mashinada bor. Aha. Mashinada bor. Bo'ldi. Eshigining pastida i bitta krilosda kraskasi bor. Qolgan tomonlari top-toza. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q. Pulini ichib olardik aka buni. 6000 deymiz. 6000 kami bor. Kelishaveramiz. 25 Sirdaryo. Adashmasam. Aha. Dokument o'zingiz nomingizda, generalnidasiz. Notarsda pul sanayverasizlar. Ha, afonot qilganmisiz? Ha, sirada qolasiz. Gap yo'q. Hammasi bo'laveradi. Gap yo'q do'stlar. 6000 kelishtirib berilaveradi avtomobilni. Xo'p, yumshoq diskka balon, i chayan kalpakli qo'yilgan mashinaga.
Bana içki savallarının korunuşu. Hop, lelo, polik sidinlerle çek oldu. Lasetti var koyulgen, mehani korobka, magnetofonları uca artık oturttu. 312 yürgen. Muz korobka istedik mi? Jim. Ovoz yok. Tekşir olu uğramız. Hoppa, bana dostlar. Savallar yan, havası çotki. Okey, bunu hiçbirleri veririz şimdi. Kiliştir veririz. Kiliştir veririz. Aha, hop. Metan gaz, 65 TL gazlarımız var, hamasi yaxshi. Baho ko'rdim. Baho qutur. Necha pul bo'ldi? 54 qildi hozirdiz. 54 ga bermadingiz? Yo, bermadim. Tepasida o'zingizcha kelishaveramizmi? Ha, bo'ldi. Telefon raqamingiz nechi edi? 93. 93lik. 912. 912. 78. 78. 12. 12. Bo'ldi, aka, telefon qo'ychadi, bozorni bersan gaplashamiz. Xo'p, mana do'stlar, yana Damas qatoriga o'tib keldik. Xudo xohlasa, Damaslardan ham bir qator ko'rsatdik. Obunachilarimiz anchadan beri zerishgan. Shuning uchun bu yo'g'i maxsus bo'ladi. Qorijon, bir yaxshidan qarangchi, ko'raylikchi. Oke, sotildimi? Sotilmadimi hali? Xo'p, gap yo'q. Sotdingiz? Yili nechi? 2002 dostlar bana 2002 yılda Damas sorgan insanlar var mıydı? Korset koyuyorduk. Hop. Fülün hiç bir okey bunu? 40 milyon kâmı 40 milyon kâmı var. Kraska sizce? Tomdan pas. Tomdan pas dingil kraska bugün 40 milyon kiliş birli uğradı. Sıkı var ya ki okey. Yap yok. Muz korobkaları da çok iyi oldu. Cim muz korobkası da oldu yok. Hamas çötki polattı. Kiliştire uğramız lan arkadan. Aha, telefon rakamımız neçiydi? 97'lik. 97'lik. 997 997 0102 0102 zigzagları hamısı zor ha dostlar, tekşirin orasını ve mol gap yok, bozorunu bilsin. Hop, metalları hamısı bor, lekin zor ekan dostlar. Hop, yana bu yolda dostlar bana damaslarımız hamısı bor. Sizden mi ki oy bu? Sizden mi? Buldu. Yılın içiydi bunu? 2007. Dostlar, 2007 yılda işler çıkartırken Damas sorgan akalarımızda yani korsatı otamız kraskasını kandı edelim. Kraskas. 10 foiz kraska bugün. Çap tamamdan yok ki o 10 tamamlardan. Hocayın kraskası kandı bunu. Kraskası, moşinin kraskası. Kayıt kayıtı da var. Oldu da. Oldu tamamı da. Hop. Pülüçü, okey bunu. 4800 kami bor. Baho ko'rdim, aka. Qancha? 43 44 shunaqa. Bo'ldi. Kelishaveramiz do'stlar, avtomobil 4400 dollarga berilmadi. Azgincha qopdi, o'zi jitcha qopdi. Telefon qilsang, kelishaveradi do'stlar. Azgina qo'shib beraveradi. Gap yo'q. Xo'p. Lilo'ning poliklari hammasi bo'lgan, aka, 1 minut. Chexollari hammasi zo'r. Xo'p. Muz korobkasi 339 ming yurgan. Yaxshi dedingiz, ha, muz korobkalari. Chexollar hammasi bo'lgan, lilovim poliklar bo'lgan. O, gap yo'q. Avtomobil yaxshi. Hop, balonlarimiz yangi, 65 TL balonlari bor. Gaz balloni hammasi zo'r. Muhimi zigzagida, musida ovozida bo'lmasa, nimasi bor. Kraskasi o'sha yerda xolos. Xo'p. Mundan qanaqa 45 ta? Kelishamiz, telefon qilamiz. Gap yo'q. Telefon raqamimiz necha edi? 99 lik 437 2219 dalni vreme do'stlar 44 ga bermay turibdi. Azgin chatrovda kelishib olamiz, aka. Gap yo'q, telefon qilaveringlar. Butun qishloq lag bostirib olasizmi? Aka, salom deb qo'yamiz Murskiyga. Amurskiyga salom, ketdi. Gap yo'q, qishloqdoshlari bo'lsa akadan nomlardan lag bostiraverasizlar. Gap yo'q. Xo'p, shunaqa gap. Do'stlar, Damas qatorida ham obunachilarimiz bor ekan. Ashaddagilarga hammaga salom. Prokoska, Estaga. Hammasiga salom. Gap yo'q. Piterga, Sankt-Peterburg. Gap yo'q. Lekin juda ham chiroyli ekan, har oke, o'zim ham bo'lganman 1.5 yil. Gap yo'q. O'y, oke, tinch bo'lasizlar, gaplashamiz. Xayr.